Bismillahirrahmanirrahim. Mana yuqoridagi darsda aynni o'tdik. Ana shu aynga nuqta qo'yilsa tepasiga g'ga aylanadi, g'oyin bo'ladi. Birinchidan, ikkinchidan tepasiga a kelsa, bu ham xuddi shuningdek o'ga aylanadi. Lekin aynda aylanmaydi. Bu o'sha dot, sot, to harflar bor-ku, shunga o'xshab o'ga aylanadi. G'oq bo'qiymiz tepasidan a kelsa. G alohida shakli, so'z boshida, so'z o'rtasida, so'z oxirida. Ayn bilan bir xil, faqat nuqtada farq qiladi. Tepasi nuqta bo'lsa, nuqta bo'lsa g deymiz. G'oyin deymiz, nuqtasiz ayn deymiz. Bag'on, to'tiqush degani bag'on, faqat g qilamiz. Bir xillarda bag' qilib xga ketib qoladi. G ni sukunli bo'lganda ahamiyat beramiz, g chiqsin. Bag'on, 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 b harfi tepada bitta nuqtada, pastda bitta b bo'ladi. Bag'on, to'tiqush degani shi'ar. Gerb degani shi'ar, sh harfi mana nuqtasiz bo'lsa umuman s bo'ladi. Agar bitta qoyali bo'lib tepada nuqta bo'lsa s harf bo'ladi. Shi'ar gerb. G'ozal mana g'o tepasidan a keldi, o'ga aylantirib oldim. G'ozal ohu degani kiyik ekan. G'ozal mana g'ozal zin birinchi o'qiyman. Agar nuqtasiz kelganda mana r bo'lar edi, nuqtali z bo'ldi. Mana bu l harf. G'ozal kik. G'urob qarg'a mana g'urob. G'urob. G'urob bni tebratamiz. G'urob qarg'a shi'ar gerb. G'ozal kik. Bag'bag'on. Bag'bag'on g'ni tepasidan a kelsa aql o'qimaymiz, o'ga aylantirib yuboramiz. Bag'bag'anmiz, bag'bag'on. Tushunali? G'orsun. G'arsun emas, g'ors ko'chat. G'ors ko'chat. G'orosa ek de degani g'orosa ek de bo'ladi. Chunki oxiri a kelyapti. Agar tanvin bilan kelsa moq qilib ma'no beramiz. G'orosa ek de o'tgan zamonda. Mana yozilishini ko'rsatyaptilar. Ayn bilan bir xil, faqat nuqtasi farqli bo'ladi. G'urob nima edi? G'urob qarg'a. G'ozal nima edi? G'ozal kik tepasidan a kelsa o'ga aylantiramiz. G'ozal kik bag'bag'on to'tiqushi to'ti. Axi g'orosa g'ors mana. Axi g'orosa g'ors akam yoki ukam ko'chatni g'orosa ekdi bo'ladi. Bag'bag'on jamil. Bag'bag'on g'oni cho'zaman. Bag'bag'on jamil chiroyli to'ti degani. Axi mana axi mening akam g'orosa ekdi g'ors ko'chatni. Bag'bag'on jamil chiroyli to'ti degani. Bugungi darsimiz shundan iborat.